Assalomu alaykum. Mamlakatimiz va jahonda sodir bo'lgan eng so'nggi voqea hodisalar tafsiloti Kun Zamon kanalida. Deputat Firuza Jo'rabekovni ichki ishlar bilan ham, hammang bilan urushaman degan ovozli xabar tarqaldi. Taliban Kabul aeroportida AQSh ustidan qozonilgan g'alabani nishonlamoqda. Bu pichoq kimga sanchiladi? Sanchilsin. Mana uje oxirgi nimam shu. Fuqaro o'zining ustiga benzin to'kib, yoqib yubormoqchi. Bunga nima sabab? AQSh uyushtirgan havo hujumi oqibatida Kabulda bolalar halok bo'ldi. Arqada afg'on qochqinlarni qabul qilishdan bosh tortdi. O'zbekiston prezidenti Fransiya prezidenti bilan telefon orqali muloqot qildi. Toshkentda ichki ishlar boshqarmasi xodimlariga qarshi chiqqan haydovchi qo'lga olindi. Deputat Firuza Jo'rabekovni ichki ishlar bilan ham, hammang bilan urushaman degan ovozli xabar tarqaldi. Ichki ishlar o'zlari hayotda deputatligini bilib turib, unga qilayotgan daxlsizligini bilib turib, unga qilayotgan tajovuzini bo'yniga olmaydi bular. Nomard o'sha videoda ham 10 martadan so'radi. Bular yolg'onchi muttahamligini qarang. Erkak kishi bo'lib turib, formada bo'lib turib yolg'on gapiryapti. Qanday ularga sharmandasan demaslik mumkin? Formada bo'lib turib, davlat odami bo'lib turib, ish vaqtida bo'lib turib yolg'on gapirgandan keyin. Hayf qilib. Sizga o'xshagan odamlar har qancha yonni olsangiz ham, har qancha kurashsangiz ham, o'sha Toshkent viloyati hokimiyati bilan ham, Nurashon shahar hokimiyati bilan ham, o'zimizni mana shu ichki ishlar xodimlari bilan ham, kerak bo'lsa butun tizim bilan kurashishga roziman. Sizlardaqa qo'rqoqlar qo'rqib o'tiraversin, men qo'rqmayman ulardan. AQSh Afg'onistonni to'liq tark etdi. Pentagon: urush tugadi. Kabul aeroporti ham to'liq Taliban boshqaruviga o'tdi. Taliban Kabul aeroportida AQSh ustidan qozonilgan g'alabani nishonlamoqda. AQSh uyushtirgan havo hujumi oqibatida Kabulda bolalar halok bo'ldi. AQSh harbiylarining Afg'onistonga uyushtirgan havo hujumi oqibatida 7 nafar bola halok bo'ldi. Bu hafta UNICEFning Kabuldagi vakili Gervi Delisovga tayanib TASS xabar berdi. Qayd etilishicha, dastlab u 6 bolaning o'limi haqida xabar bergan, lekin keyinroq UNICEF vakili 7 bolaning halok bo'lganini ta'kidlagan. Eslatib o'tamiz, kecha 29 avgust kuni AQSh harbiylarini dronlar yordamida IShIDning Afg'onistondagi bo'limi viloyat Xuroson vakillarini havodan o'qqa tutdi. AQSh markaziy qo'mondonligiga ko'ra, shu orqali Hamid Karzay nomidagi xalqaro aeroportga qaratilgan bo'lajak terrorchilik harakatlarining oldi olingan. Qayd etish kerakki, bu rasmiy Washingtonning javob zarbasi ham bo'lishi mumkin. Chunki joriy yilning 26 avgust kuni Kabul aeroporti yaqinida qator portlashlar sodir bo'lgandi. Buning oqibatida AQShning 13 askari halok bo'lgan. Shundan so'ng prezident Bayden kuchli javob zarbasini amalga oshirishga va'da bergan. Arqada afg'on qochqinlarni qabul qilishdan bosh tortdi. Kecha 29 avgust kuni Turkmaniston prezidenti Gurbanguli Berdimuhamedov va Yevropa Kengash rahbari Sherl Mishel o'rtasida telefon orqali muloqot bo'lib o'tdi. Bu haqda TDH davlat axborot agentligi xabar bergan. Berdimuhamedovga ko'ra, Turkmaniston Afg'onistondagi vaziyatni faqat tinch, siyosiy va diplomatik choralar bilan hal qilish, tinchlik o'rnatish jarayonlarini osonlashtirish uchun Afg'onistonga doimiy gumanitar yordam ko'rsatish tamoyillariga asoslandi. U Afg'onistonga elektr energiyasi muntazam yetkazib berishni, turkman diplomatlari Taliban bilan doimiy aloqada bo'lishni qo'shimcha qilgan. O'zbekiston prezidenti Fransiya prezidenti bilan telefon orqali muloqot qildi. Emmanuel Macron Shavkat Mirziyoyevni va O'zbekiston xalqini mamlakatimiz mustaqilligining 30 yilligiga bilan dildan qutlab, tinchlik, osoyishtalik, farovonlik, katta muvaffaqiyatlar va ravnaq tiladi. Qarshidagi maktabda o'qituvchi direktorning jig'iga tegdi. Direktor uni musor, paskash deb haqorat qildi. Mana, zaten o'zida yo'q. Mana. O'quvchida bor lekin. Mana, shaxsiyatingizga tegadigan gaplarni gapiradi, rahmat. Shunday mumkinmi? Olamaz. Mana. Turing. Shaxsiyatingizga tegadigan gap. Mumkin bo'lsa agar. Mana qarg'aydilar ya, mana erkak odam. Toshkentda ichki ishlar boshqarmasi xodimlariga qarshi chiqqan haydovchi qo'lga olindi. Tekshiruv natijalariga ko'ra, haydovchining avtomobilidan oq kukun, simon moddalari borligi aniqlandi. Simon moddalari borligi aniqlandi.
Hozir tergov surishtiruv jarayoni ketyapti. Haydovchini o'zini esa tibbiy ekspertizaga olib keldik. Fuqaro o'zining ustiga benzin to'kib, yoqib yubormoqchi. Bunga nima sabab? Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Men Buxoro shahridan video murojaat bilan sizga iltimos qilib chiqyapman. Mana 2019-yil oktyabr oyining 14-kunida fuqarolik ishlari bo'yicha sud tomonidan aniqlik kiritilgan mana qarorda 12 ming AQSh dollari 1122 million so'm miqdordagi pulni menga davlat ijrochilari tomonidan undirib berishlarini qarorini chiqarib berishgan. 2019-yil 14-oktyabr kunidan buyon biron natijasi bo'lmaganligi sababli men portalga ham murojaat qilganman, Buxoro viloyat majburiy ijrosiga ham, Buxoro shahar majburiy ijrosiga ham, Kogon tumaniga kelib tushgan oxirgisi murojaat shu nimam qaror, sud qarori shu 3 yil davomida biron natija bo'lmaganligi sababli va mana 1 yil bo'ldi, onam vafot etdilar. Undan keyin ham biron nima bo'lmaganligini, shuncha yugurganimiz, shu pulimizni olib berishlarini so'rab, kimlarga kirmadik, nima qilmadik, bo'lmaganligini sizga video murojaat qilib nima qilyapmiz, chiqaryapmiz va oxiri o'zimni ham qarzim ko'pligi sababli, mana shu ish bo'yicha qarzga botib qolganim sababli, meni ham kelib uydan pullarni so'rayotganliklari sababli qisilganimdan menga boshqa yo'l qolmadi. Men oldimda 5 litrlik benzin, mana pichoq. Benzin kimga to'kilsa to'kiladi, mana bu pichoq kimga sanchiladi, sanchilsin. Mana uje oxirgi nimam shu. Mana qaror mana 2019 boshida yozilgan, 2019 14-oktyabr deb yozilgan, aniqlandi. Hammasi shu qarorda bor. Shuncha vaqt, shuncha papkada mana. Shuncha papka, hamma hujjatlarim ichida. Men kimga qanaqa murojaat qilishni bilmadim. 3-chi yil ketadi. Mani joyi kelgan shu viloyat prokuraturasidan mani haydab chiqarib solishgan yoki majburiy ijro tomonidan viloyat majburiy ijrosiga borganimda necha marta bormaganman, mani haydab solishgan. Mani 2020-yil 9-oktyabr gen prokuror o'rinbosarlari Buxoro shahriga kelganlarida sayyor qabul qilganlarida qabulga kirganimda undan keyin ham bizaga biror nima bo'lmadi, natijasi bo'lmadi. Men uje shu bitta nimaga keldim, yoki men bu ishimdan keyin benzin sepib biror narsa qilganimdan keyin mayli men jinoyatchi deb qamalsam bu vijdonan bo'lmaydi. Men qamalib ketishim yoki menga jinoiy ish ochilishi bu vijdonan bo'lmaydi. Prezident tomonidan siz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev sizdan iltimos qilib so'rayman. Bitta narsa, Buxoro shahar majburiy ijro boshlig'i, Buxoro shahar emas, viloyatdagi boshlig'i, Buxoro shahar, Buxoro Kogon tuman boshlig'i, majburiy ijroni 3 majburiy ijro boshliqlari va Buxoro shahri hokimni ish yurituvchilari va xalq bilan telefonda gaplashadigan odamlari chiqib xalq bilan ochiq muloqot qilishini so'rab qolaman. Chunki bularni birontasi biror natijali ish qilmayapti. Kimga murojaat qilmasangiz, ana qilib beramiz, mana qilib beramiz, mana qilib beramiz. Nima uchun xalqni pulini undirib bermaydi? Xalqni pulini. Qachonki davlatdan qarz bo'lsangiz, davlatning puli bo'lsa, uyingizga kelib, uyingizni narsalarini musodara qilib, qo'lidan kelgan hamma ishni qilib, pulingizni undirib beradi. Nima uchun fuqaronikini undirib bermaydi? Fuqaro odam emas, davlatning odamlari odammi? Biz nima qilishimiz kerak endi? Men otasiz o'sganman, mayli, men shuncha nima qildim, biron hamma narsaga chidadim. Mana 1 yil bo'ldi, onam shu narsani o'ylab-o'ylab olamdan o'tib ketdilar. Mayli, hammasi mayli. Nima uchun fuqaroning pulini majburiy ijro olib bermaydi? Ya'niki telefon qilsangiz yoki kelsangiz boshliq yo'q deydi. Boshlig'iga telefon qilsangiz, kimsan deb telefonni qo'yadi. Bular kim? Bular kim? Siz vakolat bergan, bularga fuqarolar bilan shunaqa gapiringlar deb. Shumi vakolati? Bularni. Prokuratura borsangiz, prokuratura boshlig'i yo'q deb haydab solishadi. Mani isbotlarim bor. Qayerdan mani qachon haydab solishgan? Mani isbotlarim bor. Men har bitta joyga isbotim bilan borganman. Shu video murojaatimni hamma ko'rsa, hammayli ush jonga ham tegdi.
qachongacha odam uyalaman, mayli xalq ko'rmasin, xalq o'qimasin, orqamizdan gapirishadi, bu qilishadi, u qilishadi. Bir dona uyim bor. Bir dona uy. Shu pulim turgan joyda endi men uyimni sotib, shu ish bo'yicha qarz bo'lganimni, qarzlarimni berib ko'chada yashashim kerakmi? Nima qilishim kerak? 1 yil bo'lgan men uylanganimga, xotinim bor. Xotinim bilan demak men ko'chada yashashim kerakdi. Yoki bu puldan voz kechib, jimgina yurishim kerakmi? Nima qilishim kerak?